Mana bugun плотный матка larimiz olindi. O'z egalariga ketyapti. 60 ta заказ qilishidi. Jo'natilyapti. Bu zotlar Karpat, Karnika hamda Bakfa zotlarimizni mana egalariga jo'natilyapti. Oluvchiga ham, sotuvchiga ham barakasini bersin. Mana Karnika Zingerdan ham chiqarilgan edi. Mana Karnika Zinger. Yo'l yo'lroq bo'ladi.